Ağının jigari bilan yuragini yeganini anglab boqanmi? Undaq bo'lsa, bugungi hikoyaga quloq solaylik. Burunning burunasida yiroq bir kanatda intayin namrat bir odam bo'lgan ekan. U namratlikdan yegudak narsa bo'lmaganligi uchun har kuni o'rmonlikqa kirib narsa izlab yeydi ekan. Bir kuni u odati bo'yicha o'rmonlikda don tashlab quchqash tutib olsa, uning taliga nihoyatda porqiraydigan chiroyli bir qaga paydo bo'ldi. Qaga uning to'ziqiga tushibdi. Bu qag'ini ko'rgan dehqon xo'shalligini ichiga bosolmabdi. Chunki bu qag'ining paylari shunchalik porqiraqki, porqiraqligidan ko'rgan odamning ko'zini qamashtirib o'tadi ekan. Shunday qilib dehqon bu qag'ini elib uyga qaytibdi. Uyga kelgandan keyin uning bolalarimi bu qag'ini intayin yaxshi ko'rib qapti. Ular bu qag'ini bir qabasning ichida beqibdi. Bu oiladagilar qag'iga shunchalik yaxshi qarabdi. Kunlarning o'tishi bilan bu qag'imi asta-asta cho'ng bo'lib, qafasda turmusimi bu uydan ketmaydigan, bu uydagilar bilan ijil o'tadigan bo'lib ketibdi. Mushundaq baxtlik o'tayotgan kunlarning birida tuyuqsiz bir sargardon bu uyga kelib qapti. Uning ko'zi yiliq porqaraq qag'iga tushibdi. U bu qag'ini elib qanotini shundoq echib ko'rgan ekan, qanotining ichida kimki bu qag'ining jigarini yesa, shuning podshoh bo'lganligini bilibdi. Shunda qilib sargardon xo'shalligida uning yana bir qanotini echib ko'rib yiqibdi. U qanotda aytilishicha, kimki uning yuragini yesa, har kuni yostiqning ostida 3 tal tanga paydo bo'lib qolar ekan. Buni ko'rgan sargardon o'ylabdi. Kimning asalla podshoh bo'lib qolg'isi yo'q. Shunda qilib uni qora niyati qo'zg'alibdi. U o'z-o'ziga cho'qim qag'ining jigirini yeyman deb niyat qilibdi. Bu chaqda hiyliq namrat yaqqan kelib, sargardondan qag'ining qonatidagi nima xatlar ekanligini so'rabdi. Chunki dehqon va uning bolalari xat tonimaydi ekan. Shunda qilib sargardon o'ylab yurmayla. Buningda yozilishicha, qag'i 2 kun ichida o'lib ketadi ekan. Shunga sen mo'ziyan tortmag'in. Men senga 1000 dollar beray. Sen bu qag'ini o'ldirib, menga kavob qilib bergin. Men qag'i kavob yeyishga bakma avroq, debdi. Dehqon qag'iga chidamasimu, lekin uning uyiga, turmushiga pul kerak bo'lganligi uchun bolalarining qiyachiya yig'ilishiga qaramay, oxiri qag'ini o'ldirib kavob qildi. Dehqon qag'ini kavob qilayotgan chaqda tuyuqsiz bir ish esiga kelib sirtqa chiqib ketibdi. Kavobning mazlik purqi butun uyni bir apdi. Necha kundan qursqa echib, aron qolgan 2 bola taqti taq bo'lgan holda asta o'g'irliqcha berib, qag'ining yuragi bilan jigirini yavapdi. Birdamdan keyin dehqon kelib, qag'ining kavobini yeliqi sargardonning oldiga qo'yibdi. Sargardon aldirashlik bilan qag'ining yuragi bilan jigirini izlabdi. Lekin u taqsin izlab teshib taydisimu qag'ining jigiri bilan yuragini qat'iy topolmabdi. Shunda qilib sargardonning nihoyat ochiqi kepti. U jo'zini qattiq mushlagan paytda dehqonga qarab varqirabdi. U yana izlab yiqibdi. Lekin yurak bilan jigaridan zodil asar yo'q ekan. Shunda qilib podshoh bo'lish tushi barabat bo'lgan sargardon ochiqida 1000 dollarni elib uydan chiqib ketibdi. Dehqon bo'lsa, buni cho'qqim 2 o'g'lining yavalganligini sezibdi. Shunda qilib u nihoyat xafa bo'lgan holda o'g'illarini uydan qo'g'ilib o'tibdi. Hamda 1000 dollarning o'rnini topmaguncha qaytib kelmaslikni aytibdi. O'g'illari bo'lsa, bu 1000 dollarning o'rnini to'ldirish, dadasining xapsini yondirish uchun yo'lga chiqibdi. Ular shunchalik ma'yus holda yo'lda meng'iveribdi. Ular meng'ibdi. Shu mang'inicha kech qilib o'tibdi. Ular yana meng'ibdi. Oxiri bir o'rmonlikqa yetib kelibdi.
O'rmonlikqa kelgan chaqda ular yerib qolganligini his qilib, bir daraxtning tubida uxlab qopdi. Hash-bash tugicha tong etib, atimi bo'libdi. Tuyuqsiz ularni bir askar kelib uyg'otib etibdi. Bolalar bu askardan qo'shni davlatga qanday boradiganligini so'rabdi. Askarmu qo'shni davlatning o'rnini ko'rsatib beribdi. Bu bolalar yana yo'lga ravon bo'libdi. Ular mengibdi. Oxiri qo'shni davlatga kelibdi. Ularning bu davlatga kelib tunji anglagan xabari bo'lsa, podshohning o'lib ketgan xabari bo'libdi. Bir kun mengib charchab ketgan aka-uka ikkalan bu davlatga kiribla bir shaharning o'tiridagi nihoyat ko'rkam chiroyli o'rindiqning turganligini ko'ribdi. Aksi o'rindiqning ustida, uksi o'rindiqning ostida yetib birdamdil uxlab qopdi. Vaqtning qanchalik o'tganligini hech kim bilmaydi ekan. Tuyuqsiz nurg'unlagan cho'qan surallar orasida ular cho'chib uyg'onib ketibdi. Qarshi uning atrofida nurg'un kishilar o'rib olgan. Yana kelib to'xtamasdan ularni tabriklayotgandek. Aslida bu davlatning nihoyat qiziq bir qoidasi bor bo'lib, kimki podshoh o'lib ketgandan keyin shohinshoh o'rindiqida o'ltirsa, shu keyingi podshoh bo'ladi ekan. Bu qoida 7 avloddan buyon uzluksiz davomlashib kelayotgan ekan. Shunda qilib aksi bu davlatning podshohiga aylanibdi. Aka-uka ikkalanning baxtli turmushi boshlanibdi. Aksi adil podshoh bo'libdi. Uksi bo'lsa, yumshoq karavotga yetib, atis uyg'ongan chaqda uning yostiq ostida rostila uch dangi paydo bo'ladigan bo'libdi. Әмді gapni ularning dadasidan anglaylik. Dadasining ochiq yongandan keyin nima uchun bolalarga shunchalik qo'pollik qilganligi uchun pushaymon qilib, ularni izlash uchun yo'lga chiqibdi. U mengibdi. Oxir yanada hech narsa qolmagan chaqda qo'shni davlatga yetib ketdi. Amal qilolmagan dadasi bu joyda tilamchilik qilishga boshlabdi. U tilamchilik qilib yurib, o'rnining oldidan o'tgan chaqda uni cho'ng o'g'li ko'rib tonib qopdi. Shunda qilib u xushalligida inisini chaqirib, billa dadasining qishig'i beribdi. Bir oila kishilari qaytadan jam bo'libdi. Dadasi o'zining bolalariga ochiqlanmasligini, uydan qo'g'ilib chiqarmaslik kerakligini aytib, ulardan kechirim so'rabdi. Lekin bolalari azaldan dadasidan xapalab boqmagan ekan. Shunda qilib bu bir oila kishilari yana billa baxtli turmush kechirishga boshlabdi. 快手，拥抱每一种生活。